Aka, ko'ngil sara nechi pul edi? 400 000, ukam. Bo'ldi, hozir odam olib kelaman. Bo'ldi. O'rtoq, yaxshiyam seni ko'rib qoldim. A, nima u aylanib yursan telefon qilmasdan? Mana, o'rtoq, san xohlagan o'sha фара Cobaltga sifatli, законный si. Narxi 700 000 so'm sanga. Original, xudo xohlasa, o'rtoq, yoltirmaydi. O'rtoq, yaxshisi. Bo'ldi, aka, nechi pul qilib berasizlar? Ozgina ДТП bo'lib qiynalib qoldim-da, puli. Bor, oladigan bo'ldingizmi? Bo'laman, olaman, aka. Mayli, Akmalni hurmati bor, 400 000 qilib beramiz. Ha, Akmal, bo'ladimi? Voy, o'rtoq, gap yo'q lekin. Rahmat kattakon, aka, mushkulimni oson qildinglar. Rahmat. Aka, o'rtoq, rahmat kattakon, charchama. Aka, sog' bo'linglar, savdolar bersin. Xo'p, rahmat. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rgan, yurmasdan aylanib. Xo'p, rahmat, o'rtoq. Baxtiyor aka, nima unaqa ish qildingiz? Tirikchilik berib. Nima qildim, ukam? Akmal, noto'g'ri ish qildik. Birinchidan, yaqin og'aynim dedik. Xitoy фара ni original tiqyapsan. 400 000lik фара ni 700 000 deyapsan. Noto'g'ri, bizani do'kon bunaqa ish qilmaydi. Ukam, xafa bo'lma. Agar bunaqa ish qiladigan bo'lsang ham, bizani do'kon kelmay qo'yurgin, maylimi? Boshqalar bilan ishlab yurgin, ukam, sog' bo'lgin. Siz ham yaxshi ish qilmadingiz lekin. Sog' bo'ling. Sog' bo'lgin, ukam. Afsuski, oxirgi paytlarda oshna og'aylar orasida ham, bozorlarda ham, tadbirkorlar orasida ham shunaqa insonlar ko'payib ketdi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.